Sizdan so'ng, mister Grin. Men zina orqali chiqaman. Nima gap, mister Grin? Liftlarni yomon ko'raman. Qo'rqasan. Quloqlaringni och. Liftni yoqtirmayman deb aytdim. Yaxshi ko'r. Kim? Uxlatuvchi gaz. Ele tem fotinha de peça, jeito marrento, cabelo na Endi régua, bizda katta muammo yuzaga keladi, Avi. do jeitinho. Dunyoda muammolar mavjud emas, mister Grin. Vai, vai, me Faqat vaziyatlar bor maceta. xolos. Vai, me maceta. Vem sarrando em